Bu Zarbul Masal Unvonul Bayon degan kitobda keltiriladi. Bedana bolalarini uchirma qilgandan keyin nasihat qildi. Bolajonlarim, endi onamiz og'zida bizga nasibamizni olib keladi deb kutmanglar. Endi qanot chiqazdinglar, o'zinglar uchadigan bo'ldinglar. Endi meni nasihatim sizlarga, tinglanglar. Nasihatimga amal qilsanglar, bu musaffo osmonda uchib, yerdan rizqingizni terib yeb yurasiz. Qiynalsangiz ham har joy har joylardan topib, oz bo'lsa ham bitta ikkita topib, qanoat qilib rizqingizni yeb yuring. Bir xil joyda ko'pgina sepilib, yonida suvlari ham qo'yilgan bo'lsa bormang. U odamzod degan bir toifa borki, qushlarga tuzoq qo'yadi. Ko'pgina sepib qo'yadi-da, o'sha yerga qo'nib, o'sha donidan yeyishingiz bilan domiga ilinib qolasiz. Yo butun umriga qafasga qo'yib, sizni yig'ingizni eshitib maza qilib o'tiradi, yoki so'yib sho'rva qilib ichib yuboradi, yoki o'zizga o'xshagan bir bedana bilan urushtirib rohatlanadi. Ming alhazar, ming alhazar unaqa ko'p sepib qo'yilgan joylarga bormang. Shuni ona bolalariga nasihat qilib, bolalariga oq fotiha berdi. Bir bolasi u yoqdan bu yoqdan cho'qib uchib yurdida, bir payt bunday qarasa, o'sha qiynalib topib yurgan narsasi ko'p turibdi bir joyda. Yonida suvlar ham, hamma narsa yaxshi. Bildi, onam aytgan tuzoq shu bo'lsa kerak dedi-yu, bitta cho'qiyman dedi. Bitta cho'qiganimda domga ilinmasam kerak deb bitta cho'quvdiki, u qiynalib topib yurganidan shirinroq totib ketdi bu. Ikkinchisini cho'qidi, uchinchisi, to'rtinchisiga ketuvdiki, lappa etib domga ilindi. Bedana kelib qo'liga bedanani olganda, bedana, ha, beamalligim qursin, ha, beamalligim qursin, boshimga baloga o'zim sabab bo'ldim dedi. Bedanavoz hayron bo'ldi. Sen gapiradigan bedanamisan? Ha, gapiraman man. Endi qafasingga qo'yib meni qul qilib yig'imni eshitib yotasan, yo o'zimga o'xshagan bilan urushtirasan, yo sho'rva qilib ichib yuborasan, so'yib, shu uchovidan bittasini qilasan da. Yo uchta nasihatim bor, shularni eshitasanmi? Bedanavoz bedanaga qahat kelganmi? San nasihatingni eshitsam eshitay, qani ayt nasihatingni. Birinchi nasihatimni kaftingni ochib turasan, kaftingda aytaman. Ikkinchisini uchib daraxtda aytaman. Uchinchisini uchib ketayotib aytaman. Bo'pti deb bedanavoz qo'lini ochdi, bir silkinib bedana o'ziga kelib oldi-da, qo'lingdan ketgan baxtga hech qachon pushaymon bo'lmagin. Ketgan narsani qaytarib olaman deb obro'yingni tushirmagin. Ketgan ketadi. Ko'p odam ketgan baxtimni qaytaraman deb obro'sini tushiradi, bir kasalga uchraydi. Allohga qo'y, sabr qil, Alloh o'zi yana qaytarib beradi. Dedi-de fir aytib daraxtga qo'ndi. Sizlar insonsizlar, Alloh sizlarga aqlni juda katta bergan. Bir gapni eshitsang, aql tarozingga qo'ygin. To'g'ri kelsa qabul qil. Ho'kiz tug'ibdi desa ishonib ketavermagin. Bir inson to'g'risa bir gap gapirsa ishonib ketavermasdan Xudo bergan aqlga bunday tarozisiga qo'yib, shu gap rostmikin? Shu meni do'stim meni ketimdan shunday ig'vo qilganmikin, rostmikin yo bu bo'xtonmikin? Bir odamni yomonlasa qo'shilib, g'iybatiga qo'shilib ketavermagin. Bir masala eshitsang, oyat hadisga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Buni bir o'ylab ko'rgin. Oyatda bormi, hadisda bormi? Gaplar ko'p, betayin gaplar ko'p, asosi yo'q gaplar ko'p. O'sha so'zlarni hammasini o'ylab, asosini qilib keyin ishongin. Dedi, bir sinab ko'ray dedida bedana ham. Ey bedanavoz, meni so'yganingda, qonimni yorganingda tuxumdek gavhar bor edi ichimda. Butun bir shaharni sotib olarding u gavharga. Dudiki bedanavoz o'zini o'zi urib, ko'taraverib, voy man nasihating tinglamay so'yib gavharingni olmayman, Xudo bergan ekan uchirib o'tiribman deb yig'labdi. Ancha o'ziga yig'lab kelib, bo'pti endi uchinchisini aytib qo'y. Ey beamal, man bir marta beamal qilib baloga yo'liqib zo'rg'a qutuldim. Sen hozir ko'zimni oldida ikkita nasihatga amal qilmading. Qo'lingdan ketgan baxtga pushaymon bo'lma desam, yarim soat o'zingni urib mana yig'lading. Ikkinchisi, man bedana bo'lsam, menda gavhar nima qiladi nodon? Shu aqlingga sig'madimi? Ha, bo'pti, uchisini ayt. Yo'q, beamallarga so'z zoyi, so'z bekor. Ahmoqlarga, tentaklarga nasihat qilaman, gap tushuntiraman deb ham ko'p odam kuyunadi-da, lekin aslida johil. Unga ham Sa'diy bir Gulistonda bir narsani keltiradilar. Hindistonning o'rmonida bir qurt bo'lar ekan, chug'ga o'xshab yaltir yaltir qilib turar ekan. Uni bilmagan odam chug' deb o'ylar ekan. Lekin u qurt. Maymunlar ham haligi chug' deb qurtni ushlab ustiga yog'ochlarni, xodalarni qo'yishib pudashaveribdi, gulxan qilamiz deb. Tepada buni ko'rib turgan dono to'tiqush, "Oy maymunlar, bu qurt, bu chug' emas" desa, bordi pudashaveribdi. "Oy bu qurt, bu chug' emas" desa ham ishonmasmiz. Pastga tushib tushuntiring, ovora bo'lib ketishdi deb pastga tushganda maymunlar to'tiqushni o'ldirib qo'yishdi. Ahmoqlarga bir narsani tushuntiring desangiz, aqli olmaydi. Sizga dushman ham bo'lib qoladi. Bir zarar yetkazishni niyatini ham qiladi. Ilohim Parvardigor hammamizni rushdi hidoyatda qilsin. Qarangki, tuzoqni qarg'aga qo'ymaydilar. Tuzoqni chimchiqqa qo'ymaydi. Tuzoqni bulbulga qo'yadi. Chunki bulbulni shirin nolasi bor. Bulbulni suxani bor. Qarg'ani qag'irlagani hech kimga yoqmaydi-da. Bir bog'bon ham bog'ida ishlab tursa, bir bulbul kelib shunday bir chiroyli sayrabdiki, bog'bon ishqiboz bo'lib qoldi. Ertaga tuzoq olib keliydi, shu bulbulga qo'yib ushlaydi deb ertasiga o'sha bulbul qo'nib turgan daraxtga tuzoq qo'yibdi. Bulbul tuzoqqa ilinibdi. Bulbulni olib kelib qafasiga solib, endi maza qilib eshitib o'taman desa, bulbul so'zlabdi odamchasiga. Ey bog'bon, endi uyingni vakili bo'ldim, a'zoyi bo'ldim. Senga ham bir yaxshilik qilib qo'y. Men qo'nib turgan o'sha daraxtni tagida bir xum oltin ko'milgan ekan, men ko'rdim. Borib kavlab ol. Rostmikin deb bog'bon o'sha daraxtni tagini kavlasa, bir xum oltin chiqibdi. Xursand bo'lib bog'bon kelib bulbulga, "Bulbul, juda dono, ko'zi o'tkir bulbul ekansan. Bir savolim bor. Shundoq ko'zingni o'tkirligi bilan yerni tagidagi xumni ko'ribsan. Nimaga ro'parangda turgan qo'poldan qo'pol tuzog'imni ko'rmading? Shakkoklik qilma inson. Sani domingga ilinish, sani uyingda qafasingda turish bu meni taqdirimda bitilgan. Taqdirdagi bor ishga zukkolik, ko'zi o'tkirlik, chaqqonlik ketmaydi. Manman degan zo'rlar bir yosh bolani ishini qilib qo'yishadi taqdir bo'ladigan bo'lsa. Manman dono deganlar nodonni ishini qilib qo'yishadi. Taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi azizlar. Mo'min musulmonni eng katta bu dunyodagi yutug'i taqdiri azalga iymon keltirishida. Boshiga nima kun kelsa, yaratgan Allohdan deb bilib, o'ziga o'zi dalda berib har qanday musibatlarni yengishda.